Xalq naqshi muzikallari bir butun gavdalashgan mo'l mazmunga boy yurt, makon va shu millat kechirmishlarining asli tavrinishi. O'zining iltimotliq ko'rinishi, ko'zlarni qamashtiradigan go'zal chehra, tillarni yoradigan hamlik mevlari bilan dunyo jamoatchiligining diqqat e'tiborini o'ziga ram qilib, o't yurti deb nom olgan Turpan xalq naqshi muzikallari Kichon Lükçünni merkez kılgan 7 avlod san'atkorlarning qon teri bilan chambarchas bog'lanib, ta bugungi kungacha avloddan avlodga davomlashib kelmoqda. Turpan xalq naqshlari uslub jihatda o'zgacha olaylikka ega bo'lib, dunyo madaniyat meroslari tizimligiga kirgizildi. Biz ratlab chiqqan bu bir qism xalq naqshlari turmushingizga xushallik, umid, tasalli beg'ishlay olsa ajab emas. Bu